Ulug'bek tumani mehnatkashlari, xorazmliklarni mehmon qilishni zimmalariga olganlar. Xalqimizda muruvvat, mehmonga hurmat, ochiq ko'ngillik bilan uni kutib olish odatlari ko'ngilga zavq beradi. Odamlarimiz o'zi yemay mehmonga yedirgan, uning ko'nglini olishga intilgan. Biz bu odatimizni hech qachon, har qanday vaziyatda ham tark etmaganmiz. O'zbekning o'zbekligi ham tantiligi-yu xarovatligida-da. Buyur bo'lgan Xorazm elidan kelib, mana shu bizning elimizning, xalqimizning katta tantanali bayramiga, mustaqillik bayramiga, ota-bobolarimiz niyat qilgan katta ulug' bayramga kelib, mana shu bizning Mirzo Ulug'bek rayoniga tashrif etishganlaringizga mingdan-ming tasanno qilib, xush kelibsiz deyman. Mirzo Ulug'bek tumani hokimi Shavkat Mirzayevning so'zlarini eshityapsiz. Katta tantana, katta to'y. Agar bizni nohiyamizda aytsak, shu ertalab soat 4dan kech soat 1largacha ham vaqtimiz yetmayaptiki, shu elni el bilan birga bo'lib, xalq bilan birga bo'lib shu darsxonaga yetisholmayapmiz. Bu bizning katta baxtimiz, bu bizning katta boyligimiz, rayonimiz, internasional rayon. Hamma millatlar vakili bor. Juda katta tashkilotlar bor. Mana Toshkent traktor zavodi bor, Toshkent kabel zavodi bor, O'zbek xalqiga mas'ul bor, respublikada ko'zga ko'ringan yog'-bo'yoq, lakokrasiya zavodi, hokazo bundan zavodlar juda ko'p. Shu xalq bilan uchrashganimizda boshimiz osmonga yetishi shuki, xalq shu rahbarimizga mingdan-ming rahmat aytib, ta'zim qilyapti. Qo'shni respublikalarda bo'lgan ahvollarni ko'rib, rahmat aytyapti. Qo'shni respublikalarda ko'rgan qon to'kilyapti. Lekin bizda darsxonimiz to'kin, xalqimiz paravon, tinchlik, osoyishtalik. Bu aytayaptiki, shu bizga tinchlik yaratgan shu insonga tasannodir, yana bir rahmat aytayapti. Ulkan, buyuk, bir katta Xorazm viloyati bizga biriktirib, men xursandmanki, mana kechadan birin biz birgalikda biz sizlar bilan birga biz mana shu Mirzo Ulug'bek valiyati bilan biz o'zimizni rayonimizda shu medal tisagan bo'ladi. Juda katta orzuniyat bilan o'zimizni zavodlarda, o'zimizni yigitlar shu Xorazm do'stlari uchun juda katta xizmat qildi. Agar shuni ijozat etsangiz, birinchi nomrini Mars juman yozishga men topshirsam. Viloyatimiz hokimi Marks Jumaniyazov mezbonlarga ezgu tilaklar bildirdi va xorazmliklar sovg'asini topshirdi.